Hər il üçün qəbəydən narxla oşadı. Yerlik uyda özün şərait ham juda yaxshi bo'lmaydi. Ab dehqonchilikni ko'rdingiz. A dehqon oilasi keladi-da. Uyda egasi qanchadir miqdorda sizdan pul talab qiladi. Shartnoma qilib berish uchun. Ijara narxi shu 3 million 600 minglar. Sentyabr yaqinlashmoqda. Talabalar Toshkentga qaytadi. Xo'sh, joriy yilda ijara uylari narxida qanday o'zgarishlar kutilmoqda? Uylar narxi keskin oshib ketmaydimi? Qalampiruz mazkur mazmundagi savollar bilan uy savdogarlariga yuzlandi. Oshadi, har yili shunaqa paytda narxlar oshadi. Kommunalni to'lovlar qimmat, uy egalarini o'zini xohishi bo'yicha o'sha uyni olib ijaraga bergandan keyin o'zi qancha narx qo'yishsa biz hech qanaqa yordam bera olmaymiz. Shuning uchun farzandlarimizni o'shanga moslashib, talabalarimizni o'shanga moslashib, ona otalar yuborishini iltimos qilaman. Bir xonali uyning o'rtacha narxi bugungi kunda qancha? Ijara narxi shu 3 million 600 minglar. 3 million, 3 million 600, 2,5 million endi bu yerda jihoziga qarab, etajiga qarab, remontiga qarab, joylashishi, metro qulayligiga qarab turib 250 dan 2 xona, 3 xonali uylar 250 ga sharoiti yo'q uylar 250 dan 350 gacha. Sharoiti bor, hamma kerakli sharoitlari bor xonadonlarda 400, 500, 600 gacha. Endi o'tta student yigitlarimizga 3ta 4ta bo'lib tursa bo'ladi. Endi hamma oilalar ham qo'yavermaydi. Ikki xonadan u yog'i talabalarga qizig'i yo'q. Nimagaki o'zi ko'proq bir xonada turishadi, sababi bu yerda isitish tizimini to'lovi ham ko'payib ketadi, soliq tizimi ham ko'payib ketadi. O'shaning uchun talabalar qizdir, o'g'ildir, baribir katta xonalikni xohlashmaydi. Center joylarimiz qimmat. Eng arzoni o'tta 500, 400 ga ham topa olmaysiz. Nega desangiz, endi uyni egalari o'zini xohishini, o'zini summasini aytadi-da. Puliga yarasha uy topib beramiz-da. Makleskilar deymiz, biz ham makleskilar o'tib beramiz, arzon qilib beramiz. Endi bo'layotgan shuni ota-onasi qishloqdan sochi kistasiga 5 ming pul jo'natib yuboradi. 1 million qilib jo'natmaydi-ku. Temur sal kredisni bu yil sal ta'siri bo'ldi qanaqadir. Dehqonchilikni ko'rdingiz. Dehqon oilasi keladi-da. Kim keladi shaharda olib kistasiga pul bermaydi-ku, 100 dollar tiqib bor uy yo'q demaydi-ku. Shu sharoitga qarab ish qilish kerak da, mabodo. Endi maklar imkon qadar uy bozorda shu sharoitga qarab yo'q beradi hammaga. Qistasiga qarab, sharoitiga qarab, bular ham osmonda olib narx qo'ymaydi, misol uchun. Navbatdagi uy egalari tushuntirib, arzonroq berish harakat, klient taraf bo'lish harakat qilamiz har doim. Chunki klientdan pul olamiz, uy egasi ming qimmatiga yo'q bersangiz, bizga bir sim pul bermaydi. Rahmat aytmaydi. Talabalar esa bozordagi uylarning narxi qimmat ekani, qimmatligiga yarasha uyning sharoiti shunga javob bera olmasligini aytmoqda. Toshkentda ishlayman. Ishlayman, men o'zim 500-600 dollar uylar istayapman. 4 ta odam turadigan, o'sha 500 dollar. Yaxshi, kattasidan yaxshi, sentadan istayapman men. No, lekin endi siz baribir studentski pozitsiyadan so'rayapsiz. Unaqa pozitsiyaga olayotgan bo'lsak, unaqa odamlar iloji bo'lsa orzuroqni istaydi. Orzuroqlari chekaroqlari bo'ladi. И agar sochi o'g'il bolalar bo'lsa, keyin yangi studentlar bo'lsa, unaqalarga uylar bor, yo'q emas, no berilgan taklif u yerdagi sifatga ancha balandlik qiladi narx. Sochi 300-400 dollarga uylar bor. 300-400 dollarga uylar. Birinchidan studentga o'zi 300-400 dollar qimmat, i berilgan uyda o'zining sharoiti ham juda yaxshi bo'lmaydi. Keyin o'zi uy kamaman. Men hozir o'zim 500 dollarga uy istab yuribman. Anchadan beri topa hali chiqqani 500 dollar bo'lsa, men berilgan narx o'zasida bozor nisbatan baland 500-600 dollarga. To'tonab turamiz, sochi bu ancha-muncha balanddan o'zasida. Lekin shunga ham uy kam. Keyin qimmatroq nisbatan. Holatiga, sharoitiga qaraganda nisbatan qimmat. 250-300 bir xonaligi, yaxshi sharoit bo'lsa, 2 xonaligi 350-300 normal deb o'ylayman. Lekin mana shunaqa 250-300 dollarlik ham uylarni ko'ryapmiz, sharoiti u darajada yaxshi emas. Hech bo'lmaganda kommunal to'lovlarni o'zingiz to'laysiz degan gaplarni ham eshitdik. Bu narsa talabalar uchun nima deydi, qiyin emasmi? Qiyin, juda ham qiyin. U narsa noto'g'ri narsa deb o'ylayman menimcha. U arzimaydi ham deb u narsaga. Puliga ham arzimaydiganlar juda ko'p deb o'ylayman. Ko'pchilik uydagilar kommunalkani o'zidan chiqarib yuboryapti hozir. Qimmatlashgan sari o'zing to'laysan kommunalkani deb yuboryapti. Bu ham bilinmagani bilan chiqib ketib qoladi. Studentga bilinib ketadi. Hozir ishlaydigan boshqa pul kelib turgan odamga bilinmasi mumkin, lekin studentga bilinib ketadi. Talabim uxlamaslik kerak edi buning uchun. Kunduzi darsga borish kerak, kechasi ish qilish kerak. Boshqa iloji yo'q.
Uzoq yillik realtorlarning aytishicha, ijara narxlarining oshishiga bir qancha sabablar bor. Avvalo, sentyabr oyi kelishi bilan uy egalari sun'iy ravishda ijara to'lovlarini oshirishni boshlaydi. Ijara uylariga talab ortayotganidan foydalanib qoladiganlar esa talaygina. Sabab sentyabr oyi deydi, student kelyapti deydi, uydagilar sun'iy narxda narxni ko'taradi. Lekin studentga bermaydi vaholanki. A studentlar ko'cha sababini bilmaymiz. Lekin studentlar yaxshi turadi, yomon turmaydimiz, birovda bolasi ham. A student erta kelajagimiz sizlarga bog'liq-ku, studentlarga-ku. Lekin studentlar uy bermaydi. Vaholanki kelajagimiz yoshlar qo'lida-ku. Oilaga beramiz deydi. Oila bergan deydi-da, bolasi bo'lmasin deydi. Yosh bolasi bo'lmasin deydi. A u qanday tushunasiz? Shuning uchun sal shu muammoli bo'lib qolyapti-da. Studentlarga mayib yo'q bayqa. Keyin maklerlarga mayib yo'q-da. Domlalar o'zlari kelishdi, kvartira o'zlari iste'mol qilishar ekan, 4 ta, 5 ta, arzon-arzon. Ek kvartira o'zlari qo'yadi, tipa ham realtor sifatida, ham o'sha bolalarni sal ustiga pul qo'yib joylashtirishadi o'sha kvartiraga. Men o'sha narsani guvohi bo'ldim, mana shu bozorda turib. Kelishdiki, bizaga deydi 10 ta uy kerak deydi, misol uchun deydi. Arzon-arzon o'sha student bolalarga. Ras ular olishyapti-da o'rtada. O'rtada mana bu domlalarni o'zi olishi, ustozlarning o'zi. Mana kelgan student bolalardan ustiga pul qo'yib ko'proq foyda qilish uchun berishadi. Hozir bo'sh kvartira topamaysiz yoshlarga, bolalarga. Qiyin masala Toshkent shahrida. Hozir bo'l endi bu yog'i o'qish boshlandi-yu. Men Chilonzorib, men bitta misol Jahon tillari universitetining yoni. Otdikanlar sizda narx. Hozir yoshlar kelishadi mana shu kvartira olgan ham izlab yurishadi mana shu oldimga, ya'ni kvartira oldim 400 dollarga turadigan bo'lsa bolalarni oldimga olaman deydi. Lekin qoplamaydi, to'y shundoq qaraganda 400 dollar bersinmi, o'qishini to'lasinmi yoki odam chiqmasa nima deydi? U bolalarga ham kvartira top berish qiyinda, to'y. Osonlikcha berishmaydi Toshkent shahrida bolalarga teng bo'ladi. Shuningdek, ayrim realtorlar talabalarga ijara uylarining berilishining qiyinligi va bunday uylarning narxi qimmatligining sababini ularning tarbiyasidagi kamchiliklar bilan izohlamoqda. Ularning aytishicha, talabalar odatda notoza turishadi va turli xil kamchiliklarga yo'l qo'yishadi. Shuningdek, Toshkent shahrida asosan yigitlar ijara uylarini olishda muammolarga duch kelishadi. Uy bozoriga kiradigan bo'lsangiz ham studentlarga joy yo'q deb yozmang, katta qilib. Uy nimalarni istaydigan bo'lsangiz, Telegram kanallarda ham yozilgan hammasi. Hech qanaqa nimasi yo'q. Studentlar qo'yilmaydi, talabalar qo'yilmaydi. Buni bilmadim. O'g'il bolalar uchun ijara uylarni topish qizlarga qaraganda ancha qiyin ekan. Shunaqa lekin, ancha qiyin. Yo'q, pastda yo'q ham desa bo'ladi. Ko'proq qizlarga deyshatdi, lekin bolalarga chiqmayapti. Kamdan kam. Sababi? Nega sababi nima lekin? Menimcha hamma teng ko'rish noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Endi hamma ham bir xil emas-da. Hamma ana xulq-atvori, oiladagi tarbiyasi baribir ota-onasining yuzi bor. Qizlarning ham qitmiri bor, o'g'il bolalarning ham qitmiri bor. O'shaning uchun ota-onalarga ham aytib o'tgan bo'lardim, shu ayniqsa qizlaringizni o'qishga kelganida nazoratga olishingizni, qatta nima qilyapti, telefon qilib hech bo'lmasa 3 marta xabar olib turishini men iltimos qilib qolardim. Nimagaki bu o'qishga ketdi degani, bu domlalar uni tarbiya qiladi degani emas-ku. Endi men boshqa mavzuga o'tib ketmay. O'zbekiston hukumati talabalarning ijara muammosini hal qilish uchun bir qancha yengilliklarni amaliyotga tatbiq etgan. Ya'ni talaba o'zi ijarada turadigan xonadon egasi bilan ijara shartnomasini tuzadigan bo'lsa, to'lovning 300 ming so'mgacha bo'lgan qismi davlat tomonidan qoplanadi va bunda xonadon egalaridan soliq undirilmaydi. Shartnoma tuzish kerak. Negaki davlatimiz ham farzandlarimizga pul ajratishyapti-yu, mablag' ajratishyapti, shuning uchun shartnomasiz yashash mumkin emas, ochig'i. Yashash kerak shartnoma bilan. Nega siz o'rta to'lovlari bor, undan keyin ichki ishlar xodimlari bu xonadonga kim kelyapti, kim ketyapti degan zamkomlarimizga, o'sha yerda faoliyat yurituvchilar barcha farzandlarimizni tekshirib turishadi. Shuning uchun shartnoma qilish kerak. Ammo talabalarning ma'lum qilishicha, ijara shartnomalarini tuzishda va ularni joriy etishda ham bir qancha muammolar yo'q emas. Universitetdan 50% shartnoma qilib beradigan bo'lsa ham, universitetdan 50% shartnoma pulini berish kerak bo'lsa ham, shartnoma qilib berish uchun ham pul olishadi qanchadir miqdorda. Uy egasi qanchadir miqdorda sizdan pul talab qiladi. Shartnoma qilib berish uchun.
bo'lmasam agar ular shartnoma qiladigan bo'lsa ularga ko'proq foydasi keladi bizga nisbatan. Ularga soliq olinmaydi talaba qo'ygandan keyin. Shu sababli ular hukumatning talabalarning ijara shartnomasini hal qilishda talabalar turar joylarini ko'paytirishdan boshqa chorasi yo'qligini aytmoqda. Chunki ijara uylarining narxi muttasil ravishda o'sishda davom etaveradi va talabalar uchun ham sharoitlar yomonlashishi tayin. Iltimos qilib so'rayman. Farzandlarimiz qo'llarida sumkalari bilan, yelkalarida sumkalari bilan kirib kelishadi. Ularga imkon yo'q. Ba'zi bir farzandlar mana shu uy bozorimizga kelib, sumkasini qo'yib, qatga borishini bila olmay turganlar ham bor. Shu kelayotgan student farzandlarimizga ham yaxshi obzhitelardan joy qilib berishlarini iltimos qilardim. Talabalar shaharchasiga ham borsangiz bo'sh joy yo'q. Kattalardan bitta iltimos, shu kattaroq mana o'shijit deydimi, Toshkent sal chetroq bo'lsa ham yoshlarga ancha qulaylik sharoit yaratilgan bo'lardi.